Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Ha, tinchlikmi, kayfiyating yo'q? Boya ijarachi kelib ketgandi. Agar bu oy ham ijara pulini to'lamasak, uyni bo'shatib qo'yishimiz kerakligini aytdi. Shunaqa degan. Obbo, shu yetmay turuvdi. Aksiga ishlarim ham yurishmayapti. Mayli, dadasi, siqilmang. Biron chorasi topilib qolar yoki akangiz bilan gaplashib qarz so'rab ko'rasizmi? Hozir akangiz ishlari ancha yaxshi-ku. Balki yordam berarlar. Mayli, men bir gaplashib ko'raychi. Aka, iltimos, faqat yo'q demang. Oilam bilan ko'chada qolib ketmaylik. Ko'ryapsiz, havo sovuq. Bir amallab qishni ijara uyda o'tkazib olsak, u yog'iga bosh to'lov qilib uy olishga harakat qilaman, aka. Uka, mendan xafa bo'lma. Hozir meni ham ishim unchalik yaxshi emas. Bo'lmasa senga albatta yordam berardim. Ha, umuman yordam bera olmaysizmi, aka? Ishon, uka. Bir so'm ham pulim yo'q. Shunaqa deng. Nega ukangizga yordam bermadingiz? Axir bitta jigaringiz u. Hech bo'lmasa bir oylik ijara puliga yordam bersangiz bo'lardi. Ey, seni ishing bo'lmasin. Dadasi, endi nima qilamiz? Bilmadim, Feruza. O'z akam menga yordam berishni xohlamayapti. Begonalardan xafa bo'lmasam ham bo'ladi. O'zi ham qarz so'ramagan odamim qolmadi. Hech kim yordam bermadi. Siqilmang, dadasi. Balki rostdan ham akajoni imkoniyatlari yo'qdir. Xudoyim bizga o'zi biror yo'l ko'rsatar. Va alaykum assalom. Ha, pul tayyormi? Opa, yana ozgina sabr qilib turing, maoshim chiqsin, teng-tenggacha to'layman. Har kuni ming xil bahona qilasizlar. E, bo'ldi. Hech bilmayman. Ko'ch-ko'roninglarni yig'ishtirib, давайте, uyni bo'shatib qo'yinglar. Opa, shu sovuqda oilam bilan qayerga boramiz? U yog'i bilan mening ishim yo'q. Bo'linglar, tez-tez uyni bo'shatinglar. Bo'lmasa militsiya chaqiraman. Asror. Ijara uyni bo'shatdinglarmi? Ha, aka, shunaqa bo'lib qoldi. Ey ukam, sen hech ham siqilma. Mana uni olib qo'y. Bu nima, aka? Bu yangi uyni kaliti. Bugundan boshlab o'z uyinglarda yashaysizlar. Bu uy mendan sizlarga sovg'a. Akajon, rahmat. Ha, bu uyni qayerdan oldingiz? Joymidan. Jomiydan? Ha, nima deb o'ylaganding? Jigarlar hech qachon bir-birini ko'chada qoldirmaydilar. Oilada rizq ko'proq bitta farzandga berilar ekan. Shu rizqimizni jigarlarimizdan ayamaylik.